Konstitutsiyaviy islohotlar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish yuzasidan keng jamoatchilikning fikr va takliflari qabul qilinmoqda. Hozirgi kunga qadar Konstitutsiyaviy komissiyaga boshqa hududlarga nisbatan eng ko'p Toshkent shahri, Andijon, Farg'ona, Surxondaryo, Jizzax viloyatlaridan takliflar kelib tushgan. Bu haqda Konstitutsiyaviy komissiya matbuot xizmati tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'tkazilgan brifingda ma'lum qilindi. Ta'kidlanganidek, fuqarolardan kelayotgan takliflarni qabul qilish, o'rganish, umumlashtirish keng qamrovda va tizimli tashkil etilmoqda. Xususan, komissiya huzuridagi takliflar bilan ishlash guruhi tomonidan 24 soat davomida fuqarolarimizdan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalarni kiritish bo'yicha takliflar qabul qilinmoqda. Hozirgi kunga qadar Konstitutsiyaviy komissiyaga boshqa hududlarga nisbatan Toshkent shahri, Andijon, Farg'ona, Surxondaryo, Jizzax viloyatlaridan ko'proq takliflar kelib tushgan. Ularning 70% dan ortig'i 30 yoshgacha bo'lgan fuqarolardan. Bu esa yoshlarning faol ekanligini ko'rsatmoqda. Konstitutsiyaviy islohotlarni xalqimiz orasida keng targ'ib qilishga qaratilgan ko'plab tadbirlar amalga oshirilayotganligi ta'kidlandi. Konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida fuqarolik jamiyati institutlari, ayniqsa siyosiy partiyalar, mahallalar hamda ilmiy tadqiqot institutlarining faolligi yaqqol sezilyapti. Siyosiy partiyalar tomonidan partiyalar quyi bo'g'inlarida, mehnat jamoalarida, oliy ta'lim muassasalarida, mahallalarda va boshqa yo'nalishlarda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi mana shu kungacha 831 ta tadbir o'tkazdi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi 477 ta, Xalq demokratik partiyasi 605 dan ortiq, Adolat sotsial demokratik partiyasi 652 ta. Ekologik partiya tomonidan esa 168 ta, jami 2733 ta tadbirlar o'tkazilganini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi, Fanlar akademiyasining Davlat va huquq instituti, Barqaror rivojlanish markazi bilan hamkorlikda bir qator tadbirlar o'tkazilindi. Mazkur jarayonlarda Yuksalish umummilliy harakati tomonidan hududlarda o'qituvchi pedagoglar, talaba yoshlar, mahalliy faollar, ilmiy doiralar, nodavlat notijorat tashkilotlar vakillari ishtirokida 20 dan ortiq jamoatchilik muhokamalari, davra suhbatlari va tadqiqotlar o'tkazilindi. Shuningdek, 100 dan ortiq nodavlat notijorat tashkilotlar ishtirokida davra suhbatlari o'tkazilindi. Shuningdek, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, Oliy Majlis Senati a'zolari hududlarda o'zlarining okruglarida saylovchilar bilan bo'lgan uchrashuvda, mahalla faollari bilan bo'lgan uchrashuvlarda albatta konstitutsiyaviy islohotlarning mazmun mohiyatini shu xalqimizga yetkazib, ulardan kelib tushayotgan takliflarni turli shakllarda, og'zaki yoki bo'lmasam yozma shakllarda olib, guruhimizga berilyapti va o'z o'rnida ushbu takliflar tahlil qilinib, konstitutsiyaviy komissiyaga kiritilayotganini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, konstitutsiyaviy islohotlar bo'yicha rivojlangan xorijiy davlatlar va nufuzli xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro fikr almashish, ularning konstitutsiyani qabul qilish, o'zgartirish jarayonlaridagi tajribalarini o'rganish maqsadida turli uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Xususan, Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi vakolatxonasi, doimiy vakili va Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi elchisi bilan tashkil etilindi. Bu boradagi ishlarimiz jadal davom etmoqda. Brifingda Konstitutsiyaviy komissiya matbuot xizmati tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan axborot berildi. Fuqarolarimizga konstitutsiyaviy islohotlarga oid o'zgartirish va qo'shimchalar mazmun mohiyati haqida tezkor, xolis va to'laqonli axborot yetkazish maqsadida ommaviy axborot vositalari, jumladan televideniya, radio, gazeta va jurnallar hamda internet nashrlari bilan o'zaro hamkorlik o'rnatilgani ta'kidlandi. Komissiya o'z faoliyatini boshlagan kundan hozirga qadar jami 626 ta lavhalar, intervyular, informatsion va maxsus ko'rsatuvlar efirga uzatildi. Davlat va nodavlat radio kanallarida jami 343 ta informatsion va maxsus eshitirishlar tashkil qilindi. Brifingda joriy yilning 3-8 iyun kunlari barcha mobil aloqa operatorlari orqali fuqarolarning konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida faol bo'lishi uchun SMS xabarnomalar yuborilishi tashkil qilingani yuzasidan ham ma'lumot berildi.